Men, Shakhzod Kabilov. Men, Avazbek Botirov. Men, Jamshid Mirjalilov. Men, Nematali Yoldashev. Men, Sadorbek Tursunov. Men, Sevara Saidova, Target jamoasi a'zosiman. 4 yil mobaynida Birlashgan Arab Amirliklarida Active Student programmasi orqali ham o'qib, ham ish tajribamni oshirib kelganman. Latviyaning Riga texnika universiteti magistraturada tahsil olib, Yevropaning boshqa shaharlarida internship qilib, juda katta tajriba orttirib kelganman va hozirda Target o'quv markazida Abituriyent 2.0 programmasi asosida sizlarga IELTSdan dars beraman. Chet elda olgan bilim, tajriba va ko'nikmalarimni albatta siz azizlar bilan bo'lishaman. Siz ham bizning jamoamizga albatta qo'shiling. Shunday ekan azizlar, barchalaringizni, abituriyentlar, ota-onalar, barchalaringizni vebinarimizda kutib qolamiz. Vebinarda siz bu programmamiz to'g'risida to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz. Sog' bo'linglar.